oliy ta'lim muassasalariga kirishda past ball to'plagan abituriyentlar o'qigan maktablarga alohida e'tibor qaratiladi xususan aynan ular tegishli oliygohlarga biriktirilishi ko'zda tutilgan ma'lumotlarga ko'ra 95 ta oliy ta'lim muassasasi 634 yuz umumta'lim maktabiga biriktirilgan ular orasida 196 yuz sonlisi ham mavjud poytaxtimizning olmazor tumanida joylashgan ushbu maktabda toshkent turin politexnika universitetining bir guruh talaba yoshlari o'quvchilarga master klasslar o'tishdi unda bolalarni texnologiya sohasiga ayniqsa robototexnikaga qiziqtirish maqsad qilingan Menga mana shu robottexnika usullari yasashlar menga yoqdi Men ham katta roq bola bo'lganimda qilani yasamoqchiman juda qiziq ekan uni hozirdan yasasa ham bo'ladi lekin uni ko'proq fizikani bilish uchun yasash kerak ekan agar fizikani bila olmasangiz yasaolmas ekansiz bolalarga o'zining birinchi lego konstruktorida va elektronikada birinchi qadamini qo'yishga yordam berdik ya'ni bolalar o'z qo'lida o'sha oddiy svetodiodni yondirib ko'rishdi va lego konstruktorini padyomnik terib ko'rishdi asosiy maqsad yosh avlodni robottexnikaga qiziqtirish oddiygina chiroqni yoqib o'chirish elektron uskunalarni ishlata olish ham texnologiyaga qo'yilgan birinchi qadam bolalarni ushbu sodda tushunchalar bilan sohaga jalb etishni maqsad qilgan talabalar bu borada yana bir ishni amalga oshirishdi ya'ni maxsus texnobaslarda o'quvchilar uchun ekskursiyalar tashkil etildi biza avtobusga chiqqanimizda juda qiziqarli bo'ldi u yeqda o'z qo'llari bilan yasashgan narsalar va hamma qulayliklar bor edi televizor masalan konditsioner nimadir yasash uchun hamma sharoitlar bor edi ma'lumotlarga ko'ra oliygoh hamda umumta'lim maskanlari o'rtasidagi mazkur hamkorlik hafta davomida bo'lib o'tadi